Salom muxlislar. Ushbu video ayol kishining qarishni boshlaganidan dalolat beruvchi belgilar haqida. Ayol kishi necha yosh bo'lishidan qat'iy nazar o'ziga xos go'zal va betakror bo'lib qolavergani bilan, ma'lum yoshda qarish belgilari paydo bo'lishini ham inkor qilib bo'lmaydi. Ushbu o'zgarishlar tashqi ko'rinish, psixologiya va his-tuyg'ularda sezila boshlaydi. Birinchi, tashqi ko'rinishdagi o'zgarishlar. Yuzning burun chetida ajin va chiziqlar paydo bo'lishni boshlaydi. Yuz shakli va rangida ham ko'zga tashlanadigan o'zgarishlar. Bundan tashqari ko'z tagida qora xaltachalari ham kuzatila boshlaydi. Qomatda ham o'ziga yarasha o'zgarishlar yuz beradi. Yosh bilan bog'liq gormonal o'zgarishlar sabab vazn ortishi kuzatilishi mumkin. Soch avvalgidan zaiflashadi va to'kiladi. Tirnoqlar plastinkasi mustahkamligi ham o'zgarib, rangi xiralashadi. Ikkinchi, psixologik o'zgarishlar. Yosh o'tgani faqat tashqi ko'rinishga emas, psixologiyaga ham ta'sir qiladi. Bu ehtiyotkorlik va murakkab hayotiy muammolarga to'g'ri yechim topish bilan namoyon bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, hayotiy tajriba natijasida ayol avvalgidan donoroq bo'lib qoladi. Yangi odatlar, qiziqishlar paydo bo'la boshlaydi. Ko'pincha ayollar uyda vaqt o'tkazishni istab qoladi. Bundan tashqari, oila a'zolariga aytganini qildirish istagi paydo bo'lishi ham kuzatilishi mumkin. 3. Emotsiya va his-tuyg'ularda o'zgarishlar. Ayollar gormonal o'zgarish sabab emotsiyaga beriluvchan, tez xafa bo'ladigan yoki achchiqlanadigan bo'lib qolishi mumkin. Bu tabiiy hol bo'lib, organizmning o'zgarishga nisbatan reaksiyasi hisoblanadi. Bu vaqtda ayollarga stressdan uzoq bo'lish, sevimli mashg'ulotlari bilan band bo'lish, ko'ngil yozish tavsiya qilinadi.